İslam va boshqa din vakillari. Insoniyat tarixida insonlar orasidagi teng huquqlikning buzilishiga sabab bo'lgan omillardan biri ma'lum din vakillarining boshqa bir din vakillariga diniy ayrimchilik asosida qarashidir. O'z diniga bo'lgan tarafkashlik tuyg'usi o'zga dindagi kishilarga boshqacha nazar bilan qarashga olib borgan. Bu omildan esa siyosatchilar doimo o'z manfaatlari yo'lida foydalanib kelganlar. Qaysi bir urushni olib ko'rsak ham, uning kelib chiqishida asosiy ayb siyosatchilarda bo'lib, o'sha siyosatchilar kim bo'lishidan qat'iy nazar, hatto o'zi dinsiz bo'lsa ham, o'z maqsadiga erishish uchun kishilardagi diniy omilni yaxshilab isga solish paydan bo'laganlar. Sirtdan esa bir din bilan ikkinchi din urushgan. Dini urush deb nomlangan urushlar bo'lib ko'ringan. Hozirgi kunimizda esa insonlar dinlari qandoq bo'lishidan qat'iy nazar, teng huquqli ekanliklari shiori oldinga surilmoqda. O'z-o'zidan Islom bu masalaga qandoq qaragan degan savol bo'ladi. Ba'zi kishilar savolga o'rin yo'q, hamma narsa ma'lumki deyishlari mumkin. Nima ma'lum desangiz, Islom musulmonlarga g'ayri dinlarni o'ldirishni farz qilgan. Jihod farz. Musulmon odam qayerda g'ayri dinni ko'rsa o'ldirishi kerak. Hozirgi tinch totuv yashash haqidagi gaplar zamonning zayli bilan aytilayotgan gaplar xalos deyishadi. Haqiqatan shundoqmi? Keling, bir xolisona o'rganib chiqaylik. Insoniyat tarixida boshqa din vakillari bilan qandoq qilib tinch totuv yashash mumkin degan savol Islomgacha tashlangan emas. Tarixda birinchi bo'lib Islom dini turli dinga e'tiqod va amal qiluvchilar birgalikda bir jamiyatda yashashlari mumkinligi fikrini oldinga surdi va bu fikrni hayotda tatbiq qildi. Agar Islomdan oldin bu masalani ko'targan, unga amal qilgan din yoki tuzum bo'lsa, uning isboti bo'lsa, biladigan kishilar raddiya qilsinlar. Marhamat. Islom esa samoviy dinlarning barchasining asli bir, hammasi Allohdan deb e'lon qildi. Alloh taolo Shura surasida Shara'a lakum minad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud-dina wa la tatafarraqu fihi. U sizga dindan Nuhga tavsiya qilgan narsani shariat qildi. Senga, ey Muhammad, vahiy qilgan narsamizni, Ibrohimga, Musa va Isoga tavsiya qilgan narsalarimizni shariat qilib, dinni barpo qilinglar va unda tafriqaga tushmanglar, dedik, deydi. Demak, Nuh, Ibrohim, Musa va Iso alayhissalomlarga din yuborgan Alloh Muhammad alayhissalomga ham din yuborgan. Ularni payg'ambar qilib tanlab olgan. Shu bilan birga Alloh tomonidan yuborilgan mazkur payg'ambarlarga Alloh tomonidan bir xil farmon ham bo'lgan. U farmon dinni barpo qilinglar, unda tafriqaga tushmanglar degan amri ilohidan iborat bo'lgan. Albatta, bu e'lon dunyo dinlari tarixida yangi sahifa edi. Bu ma'noni Islomgacha biror din yoki tuzum e'lon qila olmagan edi. Ushbu qoidaga binoan musulmonlarga barcha asl samoviy dinlarga Islomga iymon keltirgandek iymon keltirish farz qilingan. Agar musulmon kishi mazkur asl samoviy dinlardan birortasini inkor qilsa, ularga hurmatsizlik nazari bilan qarasa, dindan chiqadi. Shuningdek, musulmon inson Alloh taolo tomonidan yuborilgan payg'ambarlarning barchasiga, ularga nozil qilingan kitob va sahifalarining asliga birdek iymon keltirmog'i, ulardan birortasini farqlab chetga chiqarib qo'ymasligi lozimligi qattiq tayinlangan. Alloh taolo bu haqda musulmonlarga xitob qilib, Baqara surasida quyidagilarni aytadi. Qulu amanna billahi وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى
وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. الله ke iman keltirdik va bizga tushirilgan narsaga Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub asbotlarga tushirilgan narsaga, Musa va Isoga berilgan narsaga va payg'ambarlarga robbilaridan berilgan narsaga ham ularning orasidan birortasini farqlamaymiz va biz unga musulmonlarmiz deb aytinglar. Ushbu oyati karimaga binoan har bir musulmon shaxs Alloh tomonidan yuborilgan hamma payg'ambarlarga Muhammad sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirganidek iymon keltirishi, Alloh tomonidan tushirilgan barcha kitoblarga Qur'oni Karimga iymon keltirganidek iymon keltirishi lozim. Agar ulardan birortasiga iymon keltirmasa yoki ularni behurmat qilsa, musulmonligi qolmaydi. Bu ham dunyo dinlari va tuzumlari tarixida ulkan yangilik edi. Lekin islom mazkur masalada faqat aqida masalasidagi kembag'irlik bilan kifoyalanib qolmaydi. Balki hayotning barcha sohalarida ham turli din vakillari bir jamiyatda, birgalikda yashashlari uchun kerak bo'lgan qonun-qoidalarni yo'lga qo'ydi. Misol uchun eng nozik masalalardan bo'lmish oila va oziq-ovqat masalasini olib ko'raylik. Hamma dinlar, hamma tuzumlar bu ikki masalaga alohida e'tibor beradilar. Islom esa bu ikki narsaga hammasidan ham ko'ra nozik sifatida qaraydi. Shundoq bo'lsa ham, turli din vakillari bilan birga yashashlari, bir-birlariga ko'ngil qo'yishlari, bir-birlarini mehmon qilishlarini hisobga olib, musulmonlarga boshqa dindagi ayollar bilan turmush qurish va ular so'ygan halol hayvonlar go'shtini tanovul qilishni halol qildi. Alloh taolo bu haqida Maida surasida Al-yawma uhilla lakumut tayyibat va ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum va ta'amukum hillul lahum والمحصنات من المؤمنين من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم degan ya'ni bugungi kunda sizga pok narsalar halol qilindi. Kitob berilganlarning taomi siz uchun haloldir. Sizning taomingiz ular uchun haloldir. Afifa mu'minalar va sizdan oldin kitob berilganlardan bo'lmuş afifa ayollar ham haloldir. Ushbu oyati karima hukmiga binoan musulmon shaxs samoviy kitobga ega din ahllarining taomini tanovul qilsa, ularga o'zi taom bersa, shuningdek ularning ayollariga uylansa bo'ladi. Islom davlati soyasida yashashni xohlagan boshqa din vakillari ahli zimma deb nomlanadilar. Ya'ni musulmon jamiyati kafolatidagi kishilar deganidir. Ahli zimma uchun shaxsiy hurriyat, fikr erkinligi, aqida erkinligi, jon, mol, obro' va boshqa narsalar daxlsizligi to'liq kafolatlanadi. Bu ma'nodagi umumiy qoida payg'ambar alayhisolatu vasallamning ularga bizga bo'lgan imtiyozlar bor va ularga bizga qo'yilgan majburiyatlar bor deganlaridir. Demak, islom davlati soyasida boshqa din vakillari ham xuddi musulmonlar ega bo'lgan imtiyozlarga ega bo'ladi va ularga yuklatilgan majburiyatlar oldida mas'ul ham bo'ladi. Faqat Arabiston yarim orolida yashovchi arab mushriklarigina ahli zimma bo'la olmaydilar. Ulardan islomdan boshqa narsa qabul qilinmaydi. Bu o'zi alohida bir masala. Lekin shu masalani islom dushmanlari noto'g'ri talqin qilib, umumlashtirib yuborganlarini ayt qo'yishimiz kerak. Boshqa mushriklar, ya'ni ahli kitob bo'lmaganlar haqida esa payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ularga ahli kitobga qilingan sunnatni qilinglar, faqat ayollariga uylanmang va so'yishlarini yemagan holda deganlar. Demak, samoviy bo'lmagan kishilar o'zlaricha e'tiqod qilib yurgan din vakillari ham to'liq haq-huquqga egadirlar. Ushbu ma'nolarni Islom 14 asr ilgari dunyoda birinchi bo'lib joriy qilgan. Qanday qilib joriy qilganini esa quyida o'rganamiz.
İnşallah. İslam dini dünya tarixida ilk bor o'z dini va e'tiqodidan o'zga din va e'tiqodlarga qarshi mutaassibchilikdan xoli bo'lgan jamiyat qurdi. Bu jamiyat o'z a'zolarining barchasiga barobar nazar bilan qarab, ularga teng sharoit yaratib berdi. Bu ma'nolar musulmonlar o'z dinlariga to'liq amal qilgan chog'larida butun go'zalligi ila namoyon bo'ldi. Islom dini musulmonlarga boshqa samoviy dinlarga, ularning payg'ambarlariga, muqaddas kitoblariga iymon keltirishni farz qilish bilan birga, o'sha dinlarga e'tiqod qiluvchi kishilarga yomonlik qilmaslik, ular bilan yaxshi muomalada bo'lish, yaxshi qo'shnichilik qilish, ziyofatga chaqirish, oilaviy aloqalar o'rnatishga ham ijozat berdi. Shuningdek, Islom dini musulmon davlatga boshqa din vakillarining ibodatxonalarini himoya qilishni, ularning diniy aqidaviy masalalariga aralashmaslikni, hukmda ularga jabr qilmaslikni, ommaviy huquq va mas'uliyatlarda ularni musulmonlar bilan teng ko'rishni, ularning barcha insoniy haq-huquqlarini muhofaza qilishni vojib etdi. Bu ma'noda payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning من قتل رجلا من أهل الذمة لم يجد ريح الجنة وإن ريحها لا يوجد من مسيرة سبعين عاما degan hadislarini keltirishimiz mumkin. İmam Nasai rivoyat qilgan bu hadisning ma'nosi shurkim, kim ahli zimmadan bir kishini o'ldirsa, jannatning hidini ham hidlamaydi. Albatta uning hidi 70 yillik masofadan kelib turadi deganidir. Yana bir boshqa hadisda Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Ala man zalama muahidan aw intaqasa aw kallafahu fawqa taqatihi aw akhadha minhu shay'an bighayri tayyib nafsin fa ana hajijuhu yawm al-qiyama." Rawahu Abu Davud. Abu Davud rivoyat qilgan bu hadisning ma'nosi quyidagicha. Kim bir ahdlashgan g'ayridin kishiga zulm qilsa yoki uning haqqini faymol etsa, yoxud uni toqati yetmaydigan narsaga majbur qilsa, yoki undan o'z roziligisiz biror narsa olsa, qiyomat kuni men o'sha odamning xusumatchisi bo'laman, deganlar. Islom davlati soyasida yashayotgan g'ayridin kishi uchun bundan ham ortiq kafolat bo'lishi mumkinmi? Aytilayotgan ma'nolar quruq gap emasligi isboti tarzida voqelikdagi hujjat, dalil va misollarga nazar solaylik. Payg'ambar alayhissalom Madinaga hijrat qilganlaridan so'ng u yerdagi yahudiylar bilan ahdnoma tuzib, tinch totuv va jamiyat manfaati uchun hamkorlikda yashash asoslarini belgilab, unga amal qilib yashadilar. Muhammad alayhissalom boshqa din vakillari bilan shaxsan yaxshi aloqada bo'lar, ularga go'zal muomala qilar edilar. Jumladan ularga hadiyalar berib, ular tomonidan qilingan hadiyalarni qabul qilib ham olar edilar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam boshqa din vakillari tomonidan hadiya qilingan kiyimlarni kiyib yurganlari ma'lum va mashhur. Bu keng bag'rilik ba'zi o'zini bilmagan kishilar tomonidan suiiste'mol qilingani ham ma'lum. O'zot sollallohu alayhi va sallam bir yahudi ayol zahar berib, gan qo'y go'shtini yeb zaharlanganlari ham hech kimga sir emas. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Habashistondan kelgan nasroniy mehmonlarni o'z masjidlariga tushirganlar va ular bizning sohiblarimizni xulbat qilgan edilar. Men ularni o'zim ikrom qilishni xush ko'raman deb shaxsan o'zlari ularga xizmat qilganlar. Shuningdek, Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Najron nasorolar guruhini ham o'z masjidlariga tushirganlar va u yerda ibodatlarini qilishga ruxsat berganlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan keyin Islom davlatiga boshliq bo'lgan shaxslar ham boshqa dinlar vakillariga nisbatan bag'ri kenglik siyosatini davom ettirganlar. Hazrat Umar Baytul Maqdisga kelganlarida u yerdagi masihiy dinidagi aholining shartlarini qabul qilgan holda ahdnoma tuzganlar. G'ayridinlarga berilgan kenglik, omonlik va hurriyat borasida zarbul masal bo'lgan mazkur ahdnomaning matni quyidagicha. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ushbu Allohning bandasi Amirul Mu'minin
Umar tomonidan Iliyo ahliga berilgan omondir. Ularning jonlariga va mollariga, kanisalari va butlariga, shaharning bemor va sog' barcha millatiga omonlik berur. Ularning kanisalarida birov istiqomat qilmas va ularni buzilmas. Ularga va ularga tegishli joylarga, shuningdek ularning butlariga va mol-mulklaridan hech bir narsaga nuqson yetkazilmas. Ularning birortasiga hech kim qasddan zarar yetkazmas. Iliyoda ular bilan birorta ham yahudi birga yashamas. Agar Iliyo ham ahli madoyin kabi jizya o'tarlar, ular u yerdan rumliklar va o'g'rilarni chiqarishlari kerak. Ulardan kim boshqa tomon chiqsa, tinch joyiga yetib olguncha joni ham, moli ham omonda bo'lar. Kim turib qolsa, omonlikdadir. U ham ahli Iliyo mislicha jizya o'taydi. Iliyo ahlidan jonini va molini olib, ibodatxonasi va butxonalarini qoldirib, rumliklar bilan ketmoqchi bo'lganlarni o'zlariga, ibodatxonalari va butlariga, tinch joylariga yetib olgunlaricha omonlik berilur. Falonchining o'ldirilishiga yer egasi bo'lganlaridan kim o'tirib qolishni xohlasa, qolib ahli Iliyo kabi jizya o'tasin. Xohlaganlar rumliklar bilan ketsin. Kim xohlab o'z ahliga qaytib kelsa, hosilni yig'ib olgunlaricha ulardan hech narsa olinmaydi. Ushbu yozilganlarga Allohning ahdi, uning rasulining, xalifalarining va mu'minlarning zimmasi bo'lur. Agar ahli Iliyo o'zlariga belgilagan jizyani o'tasalar. Ushbuga Xolid ibn Valid, Amr ibn Az, Abdurrahmon ibn Auf, Muaviya ibn Abi Sufyon guvoh bo'ldilar. 15-sinchi sanada yozib tahrir qilindi. Hazrati Umarga nasoralarning patriarxi o'sha yerning bosh kanisasida asr namozini o'qib olish mumkinligini aytgan. Ammo Hazrati Umar radhiyallohu anhu, men bu yerda namoz o'qisam, keyin boshqa musulmonlar ham Umar namoz o'qigan joyda namoz o'qiymiz deya sizlarni bezovta qiladilar deb u yerda namoz o'qimaganlar. Misrlik bir masihiy ayol Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuga Misr valisi Amr ibn As uning hovlisini masjidga qo'shib olgani haqida shikoyat qiladi. Surishtirilganda ayolning hovlisini puli ortiqcha narxi ila Baytul Molda turgani ma'lum bo'ladi. Shundoq bo'lsa ham Hazrati Umar yangi masjidni buzib, masihiy ayolga hovli joyini tiklab berishga amr qiladilar. Boshqa tomonlarga kishilarni islomga da'vat qilish uchun borgan fotihlar ham mazkur qoidalarga og'ishmay amal qilar edilar. Misr, Suriya, Iordaniya, Eron kabi davlatlarda islom 14 asrdan ko'p muddat hukm surayotgan bo'lsa ham, tub aholining islomni qabul qilishni xohlamagan qismi hozirgacha o'z dinida turganligi islom dinining boshqa dinlarga nisbatan bag'ri kengligidandir. Hindiston va Livan kabi yurtlarda musulmonlar uzoq vaqt hukm yuritayotganlariga qaramay, ozchilikni tashkil qilishlari esa fikrimizni yana ham quvvatlaydi. Shariatni yaxshi tushungan islom davlatlarida turli vazifalar kishining diniga yoki mazhabiga qarab emas, shaxsiy qobiliyatiga, vazifani bajarish saviyasiga qarab berilar edi. Mashhur xalifa Muaviya ibn Abu Sufyon radhiyallohu anhuning shaxsiy tabibi Ibn As-Sol nomli nasroniy tabib bo'lgan. Xalifaning kotibi esa Sahnun ismli masihiy bo'lgan. Xalifa Marvon ibn Hakam Atanasius nomli nasroniy kishiga Misrda davlat mansablarini bergan va u oxiri kelib davlat devonlari raisi mansabiga ega bo'lgan. Bu haqiqatni ko'plab ajnabiy tarixchilar ham tan olib, kitoblariga havas bilan yozganlar. Misol uchun Mark Sayes Harun Rashid davridagi islom davlati vasfida quyidagilarni yozadi. Masihiylar, butparastlar, yahudiylar va musulmonlar bab-barobar hukumat xizmatida ishlar edilar.
ilmiy bahslar, izlanishlar va mansablar haqida ham xuddi yuqoridagi fikrni aytish mumkin. Islom davlati soyasida kishilar diniy va mazhabidan qat'iy nazar teng sharoitda yashab, ijod qilishar edi. Xalifa Ma'mun o'z akademiyasiga turli din va mazhab sohiblari bo'lgan olimlarni to'plagan hamda ilmdan nimani xohlasangiz bas qilaveringlar. Faqat toifachilik mushkuloti kelib chiqmasligi uchun biringiz o'z diniy kitobidan dalil keltirmasa bo'ldi degan edi. Islomdagi bundoq ilmiy keng bag'irlikning vasfida amerikalik mashhur olim Mr. Draper quyidagilarni yozgan edi. Xulofolar davridagi avvalgi musulmonlar, Nestoriy nasoralari va yahudiylardan bo'lgan odamlarni ehtirom qilish bilan kifoyalanib qolmaganlar. Balki ularga ulkan ishlarni ishonib topshirganlar. Ularni davlat mansablariga ko'targanlar. Hattoki Harunur Rashid barcha madrasalarni tekshirib turishni Nasroniy Halna ibn Mosavayhga topshirgan. Olimning yashagan yurtiga, uning diniga qaralmas edi. Faqatgina uning ilm va ma'rifatdagi makonatiga qaralar edi. Iqtibos tugadi. Bu ma'noda har qancha gapirsak shuncha oz. Lekin yana bir narsaga ishora qilmog'imiz lozim. Islomning boshqa dinlarga nisbatan bag'ri kenglik siyosati nafaqat boshqa dinlarning bir-birlariga nisbatan, balki bir dinning turli mazhablari orasidagi munosabatlaridan ham yaxshi edi. Antokiya patriarxi Mixail, arablarning bizning diyorimizga kelishi Allohning inoyatidir degan ma'nodagi so'zlarni aytib, Grakl ko'rsatgan zulm va quvg'inlarni aytib o'tgandan so'ng quyidagilarni yozgan. Shu sababdan quvvatli intiqom xudosiki, davlatni kimga xohlasa shunga beradi, pastlarni yuqoriga ko'taradi. Mana shu rumliklarning sharrini, ularning quvvat ishlatib kanisa va monastirlarimizni talab bizga shafqatsiz ravishda azob berganlarini ko'rib, bizni rum changalidan xalos qilish uchun janubiy diyorlardan Ismoilning farzandlarini yubordi. Shahar arablar qo'liga o'tganidan so'ng ular har bir toifaga o'z kanisasini qaytarib berdilar. O'sha vaqtda bizdan Xiles va Harron kanisalari tortib olingan edi. Shu bilan birga rumliklarning zulmi, ozori bizga qarshi hiqdu hasadidan qutulib, o'zimizni tinchlikda ko'rish hazir gap emas. Iqtibos tugadi. Mashhur tarixchi Belazuri esa o'zining Futuhul Buldon kitobida Abu Hafs Dimashqiy Sa'd ibn Abdul Azizdan rivoyat qilgan quyidagi gaplarni keltiradi. Grakl musulmonlarga qarshi ko'plab askar to'plab Yarmuk tomon bostirib kelayotganidan xabardor bo'lgan musulmonlar Hims ahliga ulardan olingan xarajni qaytarib berdilar va sizlarni himoya qilishdan mashg'ul bo'lib qoldik. O'zingiz bir ish ko'rarsizlar deyishdi. Hims ahli esa albatta sizlarning voliyligingiz va adolatingiz biz uchun o'zimiz yashab turgan zulm va istibdoddan yaxshidir. Sizga qo'shilib shaharni Grakl lashkarlaridan mudofaa qilamiz dedilar. Shunda yahudiylar ham turib, Tavrotga qasamki, Grakl'ning omili faqat bizni mag'lub bo'lib tugamagunimizcha Hims shahriga kirmas deyishdi. Darvozalarni yopib qo'riqlasha boshlashdi. Musulmonlar bilan sulh tuzgan boshqa shaharlarning nasoro va yahudiylari ham shundoq qilishdi. Ular agar rumliklar musulmonlardan g'olib kelsa, avvalgi hol boshimizga yana keladi. Shuning uchun modomiki musulmonlarning dushmani bor ekan, ushbu ishda mahkam turamiz deyishdi. Alloh kofirlarni mag'lub, musulmonlarni g'olib qilgandan so'ng ular shaharlarining darvozalarini ochishib, xarajni o'tadilar. Iqtibos tugadi. Ha, islomga amal qilmaslik faqat musulmonlarga emas,
balki butun dunyoga zarar keltirishini shu mavzudan fahmlab olsak ham bo'ladi. Bu haqiqatni esa avvalo musulmonlar tushunib yetmoqlari lozim.